baliqni tozalab pishirib yeyish kerak bo'lsa o'lishini kutib turgin ayrim xalqlarga o'xshab tiriklik shilikni ustini qimillab turgan jonivorni qaynab turgan qozoqdagi yoqqa tashlamaydi chunki bu narigilarga jabr bo'ladi zulm bo'ladi musulmon odam shu baliq o'lib tamomiy harakatdan qolganligini ko'rib lekin pishirishga yoki tozalashga kirishadi ayrim xalqlarni ko'ryapmiz aqllaring iyi, bovar qilmaydi qimillab turibdi qo'g'riyapti qimirlab turibdi kesyapti bir chekkadan to'rhab alloh taolo aytadi mana hojilar qurbonlik qiladi hajda endi qachon yonboshlari bilan tushganlarida ya'ni so'ygan jonivorlar bo'g'izladinglar yonboshi bilan tushdi 'rdi shunda o'zinglar ham yenglar boshqalarga ham yegizinglar mana shu oyatdan ma'lum bo'ladiki musulmon odam o'sha so'yib yeayotgan jonivorni tamomiy joni chiqib bo'lganligini ko'rmasdan turib pishirishi yeyishi mumkin emas